Agar bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, o'tkazishga shoshmang, o'tkazib yubormang, chunki aynan mana bu video orqali sizni bizga bergan eng ko'p berilgan savollarning bittasiga javob beraman. Dietas ozamiz kurs haqiqatda ozdiradimi? Bu kurs mashaniklarniki laxatron emasmi? Kursga kirgandan keyin dieta qildirmaymiz deb bizga maxsus ro'yxatlar bermaysizmi? O'zi bu kurs natija beradimi degan savollarga hozir shu video orqali javob beramiz. Diqqat bilan eshiting, hozir videoni davomida dietasiz ozish kursida qatnashgan konsultatsiyalarimizda Alloh izniyle, Alloh fazniyle, Alloh ularni natijalariga bizni sabab qilgan, biz natija bermaganmiz, sabab qilgan ishtirokchilarimizni Alloh izniyle bergan natijalarini joylaymiz. Diqqat bilan ko'ring. Aynan bu sizning savolingizga javob. Sitarapa, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi, yaxshimisiz? Men kela olaman, konsultatsiyada ham bo'lganman Toshkentda. Shu narsani sizga aytgim keldi. Ichimdan boya chiqayotganda yozdim. Hozir o'qib hayron bo'lmoq, shuncha narsa yozib tashlaman deb. Chunki men asosan glossovoy yozish yaxshi ko'raman. Buni yozishimdan maqsad shu mandagi holatda bo'lgan ayollar bo'lsa, qiynalib yurgan, masalan, niyati ozishmasu, lekin qalbida sakinat topmoqchi bo'lgan, kimnidir kechirish xohlagan odamlar bo'lsa, ili sog'lig'ida nimadir muammo bo'layotgan ayollar bo'lsa, masalan, ikkilanmasdan mana shu sizning kursingizga yozilishdagi uchun yozuv tarzida jo'natdim. Anu yana kimgadir yordam bo'lsin degan tarz nima bo'ladi? Niyatda. Jo'natdim agar istoralarga qo'ysangiz deb. Shular haqida o'rtog'imga aytib berdim de, voy, o'qigan, keyingi oydan naqada deb quvvat tablitsa, o'sha qalbimdan kechirim so'raganimmi, jismimdan kechirim so'raganimmi, o'shandan keyin jismimga kechirim so'ragan kunim namozga o'zim shunaqa tarzda uyg'ondim. Uni tushuntirib berdim de, unga endi uni tushuntirish ham qiyin, azonga shunaqa uyg'onib, xuddi nechidir soat uxlagandek shunaqa uxladim. Oldinlari masalan namoz o'qib turib, namoz o'qib bo'lgandan keyin joy namozi o'ziga cho'zilib olardim de. Shu darajada holim bo'lmasdi. Shunaqa mazza qilib o'qidim o'sha birinchi kechirim so'ragan kunim namozimmi deb tushuntirib berdim. U yig'ladi de, aytayotdi de, mani yig'latish uchun keldi. Nima demoqchiman? Hali qilib bo'lmadim oxirigacha, kursimiz ham hali tugamadi. Lekin odam baribir minnatdor bo'lgandan keyin aytib qo'yish kerak deb o'ylayman. Bu ham baribir omonat hisoblansa kerak. Ana nimadir ichingizdagi narsani birovga aytmasangiz. Rahmat. Yana ham ko'p darslar qo'shing. 21 kun emas, 2 oy, 3 oy bo'lsa ham rozi edim darsimiz. Nima desa bo'ladi? Rostdan ham siz psixolog emassiz. Siz qanaqangidir insonlarni iymoni kuchayishiga yordam beradigan qanaqangidir boshqacha odamsiz. Sizni psixolog demaydi, chunki men o'sha yozganimdek boshqa psixologlarni ham o'qiganman, lekin bu narsani olmaganman. Boshida aytmayman, hali hech qanaqa rezultatga erishmadim deb o'yladim. Chunki boshqa psixologda eshitganimda o'zingizda yaxshi narsalarni aytmaydi, o'xshamay qoladi. Mana shunaqa degan maslahatlar berilganda, o'shanga yo'q dedim keyin. Chunki men ham ko'pincha kimnidir tanlasam, kimnidir kursda o'qimoqchi bo'lsam, ularni anaqasi bilan o'sha istoriyada odamlarning o'tziflariga qiziqib, har doim o'qib chiqardim. O'sha